Steve Game. Bugun sizlarga taxminim bor. Bugun yangi YouTube kanal ochdim. Bunda Arizona Mobile o'yinini o'ynaymiz. Sizlar bilan o'ynaymiz. Mana Steve Game kanalim. Pishqo'z deb yozib qo'yganman, Roblox uz deb yozib qo'ygan ekanman. Baribir Roblox haqida bitta ham videom yo'q, lekin bitta video joylaganman. Nollarda ko'rilgan, bu narsani o'chirib tashlaymiz. Noldan mana shu kanalni ko'tarishga harakat qilamiz, do'stlar. Tanjiro Editga obuna bo'lib qo'yinglar albatta. U mani homiyligim bo'yicha yuriladi. Mana 210 ta bo'ldik уже. Edit kanalimizni kuchaytiramiz, do'stlar. Mana obunachilaringizni ko'ring degan joyda sizlar hali yo'qlar. Obuna bo'linglar, Gojo Saturn yangi editlar chiqishni boshlayveradi. Bu kanalda ikki kishi faoliyat olib boradi. Mana ikkita video bor, jonli efir tugagan albatta hammasi. Shortslar kamida 139 ta. Mana 440 sizlar mana shuni ko'tarishinglar istaymiz. Mana buni ko'taringlar, mana buni ko'taringlar, mana buni ko'taringlar. Mana shuni ko'tarishni iltimos qilaman. Mana shu video uchun sizlar uchun harakat qilyapmiz. Steve Game homiysi albatta Tanjiro Editning kanal egasi. Men albatta homiysi, men bilan birga faoliyat beraman. Albatta. Bo'lmasam ketdi Minecraftga. Do'stlar, albatta sizlar bilan mustahkam bo'lyapti hozir. Serial olishga harakat qilaman o'sha mod bilan. Bugun sizlar bilan просто iblislar qilichi, lekin Kokoshibon qilichi yo'q. Shuni bilib olinglar. Steam o'zi bosib ketdi. Play. Sizlar bilan Kokoshibon qilichi bo'lmaydi. Uni modni keyinroq taqdim etarman. Bugun sizlar bilan просто mod bo'ladi. Qaysi mod tanlashim hali aniq emas. Aniq emas, shuning uchun tanlaymiz. Yo'q, buni tanlamaymiz do'stlar. Minecraft Ironman modimizni bugungi modimizni shuni aytayim. Demonstrer anime Blast Boxen nima bor ekan 16. Flavor ancha o'tmagan, shuning uchun uni qo'ya olmayman. Bitta kun bor qo'shilmaganlari. To'xtab turinglar do'stlar, yangi motor tirkamiz. Bitta kerakli modlar yo'q hozir. Bir pasda hozir motor. Do'stlar, moddagi загрузка ketyapti, mod tortish uchun 5 minut bo'laman. Do'stlar, qora klever motorni qo'shdik, hozir qo'shamiz. Ishlasa bo'ldi bu mod. Hozircha ishlashani emas, shuning uchun qora klever bo'ladi deb bormanglar. Boshqa mod ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun Biz klever don qobiliyatlarimiz hali bilmayman, kitoblar bo'ladi. Kirdi Minecraftga, Minecraft. Eslatib qo'yaylik, boy versiyada o'ynaymiz serverda. Nima yo'q, harom. Qo'shamiz. Да. Bitta Black Clover yo'q. Ya'ni qora Clover yo'q. Da shunaqa bo'lishi qoldi, bo'lishi aniq edi. Shuning uchun Telegramni tortish kerak do'stlar. Men kimlar tortishimni tutaman, shuning uchun. Do'stlar, sizlar uchun mikrofon modini qo'shishga e'tibor qaratdim. Ovoz kelmay qolishi mumkin, shuni ovoz kelmay qolmashi mumkin. Biz mikrofon modini birinchi qo'shib olamiz. Keyin boshqa modlarni qo'shamiz. Qo'shilmadi. Qo'shilmaydi do'stlar. Kutasizlar endi. Kutasizlar. Xullas, bormatdan foydalanamiz. Bon topolmadim, shuning uchun o'shladik. Yuklar do'stlar, yangi kanalimga obuna bo'lib qolasizlar va Tanjurakka ham va mana shu kanalga ham, Steve Gamega ham. Kanal uchta kanalga ham yuklamaydi, faqat mana shunga yuklanadi. Tanjiromiz, salom Tanjiromiz. Biz bitta qilish tanlaymiz, bitta qilish tanlab oxirigacha boramiz. Keyin mana shu narsa survival olib ko'ramiz do'stlar. Hammam. Biz hozir survival olamiz. Bir dona pichoqdan boshlaymiz. Boshidan boshlaymizmi? Global bu kim qilichini aytib ketasizlar. Mana ko'rdinglarmi? Shuning uchun sal o'zini pasaytiramiz. Biz survivalga o'tib olamiz. Tankiromiz. Survivalga o'tganmiz do'stlar. Kreativdan survivalga. Mana survivaldamiz do'stlar. Birinchi qiladigan ishimiz albatta daraxt chopish. Bu videoda iblislar bo'lsa kerak. Do'stlar, birinchi daraxtimiz tayyor. Ikkinchi daraxt ham ko'ramiz. Arizona Mobile Roblox nomini o'zgartiraman. O'sha kanalimga video chiqishi uchun Arizona o'ziga Arizona o'zi qilamiz. Shuning uchun uni video chiqishi uchun albatta obuna bo'lib qo'yinglar mana shuga. Like bosinglar. Bugun hozir chiqazaman. Shu video yuklangandan keyin albatta Tanjiro editga ham chiqazaman video. Hozircha chiqisha olmayman. Hozircha chiqishim kerak. Chiqishim kerak. Ana 4-chi to'plab to'g'riladik. Ovqatlanamiz. 12 4 bitta erstak yo'qlab qo'yganni qayta olamiz. Bizga nima kerak narsani? Har doim videolarimda narsa oladi. Bundan narsa kerak emas survivalimizda bizga katana bor. Hammada himoyamiz qaranglar. Sizga boqamiz va biz musulmonmiz, cho'chqa yemaymiz. Marta molni qo'yib to'playlik avval. Ungacha sekin yuramiz. O qo'y. Bizga divan kravat uchun qo'y kerak albatta. O'ldi. Bitta zarbadan. Birinchi junimiz tayyor, shuning uchun do'stlar, birinchi junimiz tayyor. Ko'plab qo'ylarni o'ldirib olishimiz kerak. Uning uchun ikkinchi qo'y topganimcha men 2 yil yashayman. Mana ikkinchi qo'y, uchinchi qo'y. Yo, what the? Nega nima o'ldirmayapman? Bo'ldi. Ikkinchi junimizni ham oldik. Ne, ikkinchi junimiz bu. Kim o'ldiryapti meni? Eslatib qo'yay, bu videoda iblislar ham biladi. Iblislar ba'zida ko'payadi, ba'zi iblislar kechasi sahar chiqadi. Bunaqa iblislar yurishi g'alati. Do'stlar, men jonimni o'zi kim oldi? Videoda e'tibor berib qo'yamiz. Ketdi do'stlar, desam bu toshbaqachasi bor ekan. Toshbaqachasi bor ekan. Shunga bilan tengmaymiz, onasi ekan. Bilmasam, ish qilib bilsa bo'lmasin deb qo'yamiz, bosamiz. Va buni voy. Voy, bu soul slash, buni yasash uchun menga pizdes ko'p narsalar kerak ekan. Buni yasamak uchun bizda o'zimizning kanalimiz bor. Men yasab bitta qo'y kamlik qilyapti. Bitta qo'y kamlik qilyapti. Mana buni o'qib yuborsaychi. O. Voy, bile, oq qo'y kerak ekan. Bunda qursa yo'q, bo'lmasa ekan do'stlar. Bular bo'lmasa ekan. Bitta qo'y topishimiz kerak men uchun. Katanamizni ushlab tez yuraman, sababi katana bilan oddiy odamdagi tezlik Minecraftdagi odamdagi tezlik pizdes ko'p bo'ladi. Shuning uchun bitta qilib ishlataman deyman. Attack Zinfo. Nima deydi? Ko'rdinglarmi? O'zi qaysi texnikani ishlatganimni bilmadim. Texnika ishlatishni hali bilmadim. Bu modni tortganim o'zi bo'ldi. Hop. Yo, bo'rvachalar. Jang qilib ko'ramizmi? O'ldi. Bo'ldi do'stlar, bu qilich bilan nima kerak? Yashab yuraverasizlar tinchgina. Kelsa ham tiqaverasizlar bilishlari. Akaz bu yerda o'ylar ham bor aytgancha, o'ylar chiqsa chiqsin, bo'lmasa yo'q. Hozircha achang bu qilich xohlagan paytda ishlata olmaysizlar. Buning mana bu yashil yurganda o'shandagina ishlata olasizlar, bo'lmasa quvvatlilar вообще ishlata olmagan bo'lib qolasizlar. Do'stlar, serimizni birinchi qismini yakunlaymiz do'stlar. Birinchi katanamiz albatta sinash uchun jang bo'ladi. Jang bo'ladi. Hozir bu katana bilan Vardini urushtiramiz. Nima urushtirishni hali bilmadim. Shuning uchun to'xtab turamiz va urushtiramiz hozir. Do'stlar, mana yo'qotgan qilib qo'ydim. Men bu create map'ni yozsak, nima bo'ladi bunda? Bizga poxuy, ben buni ochamiz. Yegan ekan. Buni qo'shib qo'yibdim. Katanalar, liboy hammasini ishlatamiz do'stlar. Chunki qanaqa hayvonligini hali bilmayman. Menga qarshiligim tajovuzkorlik bilmayman. O'zimizning men serverimda ishlatgan birinchi katana, ikkinchi iblis o'rog'i, bitta pichoq. Do'stlar, mana pichoqni qilich ham olamiz, buni ham olamiz, ham olamiz, buni ham olamiz. Keyingi qismda ularni ham olamiz albatta. Bo'lmasam qaranglar, buni qobiliyatlarini avval tanishtirib o'tay. Bu bo'ladi. Vocha. Tajovuzkor qilich, shuni ham bilib olinglar. Tajovuzkor qilichligini o'roqlar. Ishlatamiz va o'zimizni qilich. Pichoqcha. Pichoq. Hali ishlatib ko'rganim yo'q. Men buni ishlatmadim. Ham kuchli mindim, buni ham kuchli. Buni ishlatdim, buni ishlatmadim, lekin buni ishlatganman. Bo'lmasam jang qilayotgan o'zimizni tilni olishimiz kerak. O'zimizni kuchlilarni qo'yam yoki pizzash kuchsiz nima? Nima bittasi chiqib kelaveradi do'stlar. Spawn, spawn, spawn. Ko'klarni qaramiz, chunki Warden spawn bo'lamiz. Warden birinchida yo'q chiqsa bor-ku do'stlar. Bitta tashlaymiz mana shu Wardenni. Warden bitta qo'yamiz. O'lkamizga ketdi do'stlar. Vay blin. Warden olg'a do'stlar, jangga ketdik. Ha! Ketdik. Ketdik. Voy blin. Do'stlar, qanaqasi? Bir zarba yo'q yubordim. Do'stlar, buni o'ylamagandim do'stlar. Bir zarba yo'q yubordim. Yugur, yugur, narsa olish kerak. Yugur, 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 yugur. Hech bo'lmasa bitta qilcham. Da, o'zim. Hech ikkita zarba bera oldi do'stlar. Shu bilan sizlar bilan xayrlashamiz, lekin bitta zarba berib ketaylik do'stlar, to'g'rimi? To'g'rimi do'stlar? Birdan jon ketdi hammasi oldi va deyarli yon ketdi, deyarli yon ketdi. Deyarli ketdi. Qochib, qochib zarba ber. Bo'ldi, ketdik уже. Ketdik. Mana tashlab уже. Sizlar Arizona Mobile yo'q deb o'ylaysizlar, Entorted deb o'ylaysizlar. Mana o'sha Arizona Mobile. Bizlar keyingi videomiz hozir bu kanal bo'lmaydi. Xayr.